Ну, албатта натыйжа биз күткән булды, халабы чүмәдән ишкән идек. Бүгенге режамдан аңа ошты. Бүгенге булган режам. Чөнки бүгенге рахыбыз жуда тәҗрибәле иде. Ул көпрәк топ белән яхшы мәгълүм кылып уйнады. Уйнаган программабыз да оша җөлеге көпрәк топ белән булган вазиятләрдә без басым үткәрүчебез керә иде. Буны егетләр жуда яхшы башкарышты. И яна бер тарафы режамбызда без рахыбга нисбатан tezroq chaqqaroq harakat qilishimiz kerak edi. Buni ham men o'ylaymanki, barcha ko'rdi, bo'lmay yaxshi amalga oshirdi. Va albatta vaziyatlardan bo'lgan vaziyatlardan barchasidan emas, chunki Nesterovni bugun tan olish kerak, bu vaziyatlarda gollardan saqladi, lekin men o'ylaymanki, o'sha 4 ta golimiz yetarli bo'ldi bugun ochko olishga. Barchani mana tabriklayman, men o'ylaymanki, bugungi o'yinimiz haqiqatda aytganimizdek, majburli sifatida o'ynashga harakat qildik. Futbolchilarni shunga o'rgatyapmiz, albatta hozirgi futbolda talab shuki, tezroq bo'lish kerak, tezroq fikrlash kerak. Raqibga ko'proq bosim bilan o'ynash kerak. Va to'plarni nazorat qilish kerak. Buni amalda bugun futbolchilarimiz ko'rsatishdi. Ahmad Mazgavoy maydonda ko'rinmadi bugun. Ahmad Mazgavoy maydonda o'ynadi. O'ynadimi? O'ynadi. Rozi qilayki, darvozabon yarim jamoada. Ignat Nesterov mashhur darvozabonlardan biri hisoblanadi. Bugun yirik hisob natija qayd etilishini qanday kutganmiz? Albatta, yirik hisobda biz g'alaba uchun maydonga chiqishimizni reja qilgan edik. Nesterov haqida endi qancha ta'rif, qancha gapirsangiz bo'lsin. Bu futbolimiz afsonalaridan biri. Chunki futbolimiz uchun Nesterov bugungi maydonda harakat qilgan o'yinchilarni ham juda tajribali bilan. Albatta, yirik hisobda yutasiladiganda o'zimiz ham balki ishonmasdik. Chunki raqibimiz haqiqatda jiddiy edi. Lekin o'yin shunchalik biz uchun yaxshi kechdiki, ushbu vaziyatlar tezroq golga aylantirdik. Raqib jamoasi keyin yana ham ochilishga harakat qildi, biz qarshi bo'lmadik, yaxshi harakat qildik. Delavere Harris jamoadan ketishini qanday baholaysiz? Yo o'yin jamoaga qo'shilib keta olmadi. Ну, o'zi ham buni tushundi, o'sha o'zaro kelishgan holda kirishib keta olmagan o'zi ham edi. Shunchaki men shartnoma bekitdim. Traore vaqtida qaytdi deb o'ylaysiz? Ну, Traoreni biz ajaraga bermoqchi edik, Samarqand jamoasi, lekin nimagadir ular buni qilmadi. Ну, Traorega biz imkoniyat beramiz, uni potensiali yuqori. O'sha jismoniy harakati, shu jismoniy tarafdan gavdasiga nisbatan uni o'sha texnikasi ham yaxshi. O'sha uchun men o'ylaymanki, bizni o'sha asosiy tarkib o'yinchi kiradigan darajada chiqaramiz. Bunga umid qilamiz, harakat qilamiz, yordam beramiz. Nasaf logotipi juda chiroyli chiqdi. Logotip mavsum boshida o'zgargandi. Logotip o'zgarishini qanchalik xohlagan? Bu birinchidan muxlislarning talabi edi. Chunki muxlislar uchun jamoa barcha narsaga tayyor, chunki muxlislar buni talab qilishdi. O'sha uchun jamoadagi kerakli insonlar ishlab chiqishdi, buni o'sha uchun almashtirishdi. Lekin bu haqida o'zim yoqdimi sizga? Albatta, muxlislarga yoqqan bo'lsa, albatta menga ham yo'q. Asosiy shu muxlislar uchun barcha narsa. Qiziq ustadi, shu narsa har qanday jamoa bilan o'ynashga qodir. Negadir Paxtakorda bo'lgan o'yinda ana shunday hali matonatli o'yinni ko'rsatmadi. Men Paxtakordan keyin ham bu gapni aytib o'tgan edim, chunki Paxtakor jamoasi bilan qanchalik harakat qilmay qiynalishimizni biladi. Chunki Paxtakor bilan kuch yo'qotib, biz Bunyodkor bilan balki yana ham o'sha qiyin ahvolga qolishimiz mumkin edi. O'sha uchun ko'proq to'g'risi o'sha rejamiz bo'yicha Bunyodkorga chuqur tayyorgarlikni o'ylab, Paxtakor bilan maydonga chiqqan edik. Chunki Paxtakor jamoasi hozir boshqalarga nisbatan barchaga kuchliligini amalda ko'rsatib turibdi. O'sha uchun rejamiz shunaqa edi, Paxtakor o'yin orqali Bunyodkorga tayyorgarlik ko'rish. Muvaffaqiyat tilaymiz. Rahmat.